Bu Lujayn al-Hazlulning Saudiy ayollariga avtomobil haydash haqqi berilishi talabi bilan qilgan kampaniyasi edi. 4 yil oldin taqiq olib tashlandi. O'shanda u ilk bor bir necha haftaga hibs qilindi. 2015 yili ozodlikka chiqqan vaqtda BBC undan teng huquqlilikka qachon erishiladi deb so'ragandi. Teng huquqlilikmi? To'liqmi? Butun umr kerak bo'ladi. Buni ko'rishga umrim yetmasa kerak. Biroq faol erkaklar vasiyligini bekor qilishga chaqiriqlari va ayollar haqlari borasida matbuot orqali xorij diplomatlariga murojaat qilishi bilan Saudiya siyosiy tizimini o'zgartirishga harakat qildi deya 3 yildan so'ng hibsga olindi. Inson huquqlari tashkilotlari uning ozodligini talab qila boshladi. Oilasining aytishicha u panjara ortida qiynoqqa tutilgan hamda jinsiy tahqirlangan. Saudiya hukumati o'sha vaqtda bu da'volarni rad qilgandi. Endi ularni Saudiya mahkamasi inobatga olmadi. Akasining aytishicha 5 yillik safar qilishga qo'yilgan taqiqni ichiga olgan oxirgi hukm yaraga sepilgan tuz bo'ldi. Sharmandali sud jarayoni. Uni shunday deyish mumkin. Sud va jarayon birinchi kundanoq siyosiy o'yin ekanligi aniq ko'rinib turdi. Unga terrorist maqomini yopishtirishgani uchun ham yig'lab yubordi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Inson Haqlari idorasi hukm chuqur xavotir uyg'otishini bildirdi. Prezident etib saylangan Joe Bidenning milliy xavfsizlik masalalari bo'yicha maslahatchisi Jeyk Sullivan esa hukmni adolatsiz deb ta'rifladi. U Biden va Harris ma'muriyati qayerda bo'lishidan qat'iy nazar inson huquqlari buzilishiga qarshi turishini ta'kidladi. Qirollik neft yakka hokim bo'lgan iqtisodini rang-barang qilish yo'lida ayrim asosiy inson huquqlariga izn berdi. Bu evrilishlar jurnalist Jamol Xashoqchi o'limida hukumatning bahsli aralashuvi ortidan ham bo'y ko'rsatdi. Biroq ko'pchilik, shuningdek, Lujayn al-Hazlul akasiga ko'ra bu bir qadam oldinga tashlab 10 qadam ortga yurishga o'xshaydi. Bu vaqtda Saudiya Arabistonida teng huquqlilikni izlash davom etadi.